Tayyor mahsulotni olib kelib, do'stlar, 100 kvadratdan 500 kvadratgacha bo'lgan joyda atagina 3 kun yoki 4 kunda bitkazib beradigan, do'stlar, original ustalarni oldiga yetib kelganmiz. Sizni vaqtingizni olishmaydi, do'stlar, tayyor mahsulotlari bilan kelishadi. Xuddi mana shunaqa, do'stlar, leksali навес laringizni tikilab berishadi. Hozirgi kunda, do'stlar, uyga декоративный lazer fasonda навес qildirish nechi pul bo'lyapti? Ishlatilgan materiallar 6 ga to'lqarin profil. U yerdagi lazer gullar 108 darvozaga ishlatiladigan qalin лист bo'ladi. Eng zo'r tarafi, xom ashyo olib kelish, o'rnatish, usta haqi hammasi ustalarni o'zidan bo'ladi. Hatto Lexaniga, do'stlar, 18 yil garantiyali Lexan bo'ladi. Xohlagan rangingizda qilib berishaveradi. 400 ming so'mdan 700 ming so'mgacha Lexanli variantda, 300 ming so'mdan 500 ming so'mgacha шумка li. Шумка liga qanaqa bo'ladi deydiganlarga, do'stlar, ДВП qog'oz bo'ladi. O'rtada 5 santimetrlik стекловата, uni ustidan, do'stlar, tunuka yopib berishadi. Ya'ni 3 слой li bo'ladi. Quyoshni, do'stlar, nurini o'tkazadi, lekin ultrabinafsha nurni to'sadi. Uyingiz issiq bo'lib ketmaydi. Yozdi kunida ham zo'r bo'ladi, qishdi kuniga ham mazza bo'ladi. Agar siz ham qildirmoqchi bo'lsangiz, video pastga nomer qo'yamiz. Aloqaga chiqing, do'stlar, chiroyli qilib qilib berishadi. Eng zo'r tarafi, ustalar faqat обед ini qilib berasiz, qolgan narsasi hamma yo'q o'zidan. Pastga nomer qo'ydik, aloqaga chiqaverasiz.